Hazreti Payg'ambar alayhi salatu va salomning holi hayotlik paytlarida u kishiga nihoyatda yaqin bo'lgan qarindosh urug'lari va u kishiga yaqin bo'lgan yori birodarlari bor edilar. Yaqin bo'lgan qarindosh urug'laridan Abbos ibn Abdul Muttolib Payg'ambar alayhi salatu va salomning amakilari Hazreti Abbos Payg'ambar alayhi salatu va salom bilan hamisha deyarli birga yurardilar. Payg'ambar alayhi salatu va salom bilan safarlarida, uylarida va hokazo hamisha ko'pincha Payg'ambar alayhi salom Hazreti Abbos bilan birgalikda edilar. Abbos radhiyallohu anhudan so'ralganda, siz kattami, Rasulullohmi deganda, Rasululloh mendan kattalar, lekin men u kishidan 2 yil oldin tug'ilganman dedilar. Ya'ni kattalik, ulug'vorlik Payg'ambar alayhi salatu va salomga xos, lekin men u kishidan 2 yil oldin tug'ilganman dedilar. Demak, Payg'ambar alayhi salom amakalari bilan deyarli tengqur edilar. Abbos Payg'ambar alayhi salom aytganlaridek Abbas u Katiba. Abbosning o'zlari bir guruh, bir jangovor guruh, bir o'zlari. Nima uchun? Jahuris ovozlari bor edi. Baland ovozlari bor edi. Bir nara tortib baqirsalar ancha muncha joydagi odamlarni sergak torttirar edilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan Abbos ibn Abdul Muttolib Makka fathidan keyin Bani Saqif Toif g'azotiga bordilar. Toif g'azotida Hunayn kuni musulmonlar yengila yozdilar. Shunda Abbos Payg'ambar alayhissalotu vassalomning yonlarida turib Ya ahla baqara Ya ahla shajara deb bir nara tortganda jangning yurishi o'zgardi, musulmonlar g'alabasi bilan tugadi. Ey Baqara surasi nozil bo'lgan qavm, ey shajara bay'atur rizvonda daraxt tagida payg'ambar alayhi salatu va salomga bay'at bergan qavm jang bunaqa bo'lmaydi deb nara tortib sahobiylarni qayta jonlantirdilar va sahobiylarning g'alabalari bilan tugadi. Mana shu Abbos ibn Abdul Muttolib payg'ambar alayhi salatu va salomni oldilariga bir kun kelib, tamomiy erkalik bilan payg'ambar alayhi salomga hadlari sig'ib, "Ey Rasululloh" dedilar. "Menga va meni ahli oilamga alohida bir duo o'rgatsangiz." Ya'ni bunga boshqalar sherik bo'lmasa. Endi ko'p duolaringizni hamma biladi. Lekin men bilan ahli oilamga bir duo o'rgatsangiz. Payg'ambar alayhi salatu va salom aytadilar kim? Ya ala Abbas sallallohu al-afiya. Ey Abbos dedilar. Va ey Abbosning oilasi Alloh taolodan ofiyat so'rang. Ofiyat so'rang. Abbos bu hadisni eshitdilar, go'yoki bundan qoniqmadilar. Chunki ofiyat so'rashni hamma mu'min musulmon biladi. Allohumma inna nas'aluka al-afwa val-afiyata fid-din va-dunyo val-oxira deb hamma duo qiladi. Parvardigoro, bizni kechirgin, dinimizga, dunyomizga, oxiratimizga ofiyat ber degan duoni hamma biladi. Hazrat Abbos bir necha kundan keyin qaytib keldilar. Ya Rasululloh dedilar. Amakingizman? Siz bilan birga yuradigan odamman. Ahli baytingizman? Menga bir duo o'rgating. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ya ala Abbas sallallohu al-afiya dedilar. Ey Abbos va uning ahli oilasi Alloh taolodan ofiyat so'rang dedilar. Abbos yana bu gaplariga ziyoda qilishlari kelmadi, yana ketdilar. Bir necha kundan keyin Hazrat Abbos yana qaytib keldilar. Payg'ambar alayhissalomning kayfiyatlarini poylab, Payg'ambar alayhissalotu vasallam yuqori ko'taringki kayfiyatda edilar. Ya Rasululloh dedilar. Bizga bir duo o'rgating. Men va ahli oilamga xos bo'lsin. Hech kim bilmasin boshqa. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilar. Ya ala Abbas sallallohu al-afiya fa innal afiyata la ta'diluha shay. Ey Abbos, sizga ham shu
oilangizga ham shu. Alloh taolodan ofiyat so'rang, ofiyatga teng keladigan ne'matning o'zi yo'q dedilar. Ofiyatga teng keladigan ne'matning o'zi yo'q. Ofiyat nima? Ana duoda aytganimizdek, Allohumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyata fid-dini wad-dunya wal-akhirah. Parvardigoro olam, dinimizda, dunyomizda, oxiratimizda sendan ofiyat so'raymiz. Ofiyat degani o'zi tinchlik, xotirjamlik, tan sihatlik deydilar olimlar. Ofiyat tinchlik, xotirjamlik, tan sihatlik. Alloh taolo sendan ofiyat so'rayman degani tinchlik so'rayman, tan sihatlik so'rayman, xotirjamlik so'rayman degani. Ana endi bu duoda o'rgatilganidek dinda bo'lsa, dunyoda bo'lsa, oxiratda bo'lsa. Dindagi ofiyat farz va vojibotlarni bajarib harom va makruhlardan yiroqlik. Dinimda ofiyat, dinimga ofiyat ber degani Parvardigor, sening buyruqlaringni bajaray, seni qaytariqlaringdan qaytay. Dunyoyimda ofiyat degani halol va pokiza rizq va nasiba bilan meni rizqlantir, harom harishdan meni o'zing asragin. Oxiratimdagi ofiyat, yo Rabb, jannatga meni kirgizgin, do'zaxdan panoh bergin. Bir og'iz gap, Parvardigor, sendan ofiyat so'rayman. Tinchlik, xotirjamlik, tan sihatlik. Albatta, bugungi kunda tarix kitoblarini varaqlaydiganlar, ijtimoiy tarmoqlarda axborotlarni kuzatadiganlar ofiyat nima ekanligini deyarli yaxshi biladilar. Ofiyat nima? Tinchlik nima? Xotirjamlik nima? Tan sihatlik nima ekanligini biladilar. Bizning yurtlarimiz alhamdulillah Allohning marhamati bilan, fazlu ilohi bilan, Parvardigor olamning lutfi, karami, marhamati bilan deyarli 80 yildan beri tinch va xotirjam. Ikkinchi jahon urushidan keyin, ikkinchi katta urushdan keyin alhamdulillah ommaviy qirg'in, yoshlar va erkaklarning ommaviy o'lishlari alhamdulillah bo'lmadi. Iloho asrlar osha yana bo'lmasin. Ikkinchi jahon urushida domdaraksiz ketgan navqiron yigitlar, urush maydonlarida xazon bo'lgan navnihollar, bu yerda ularni orqalaridan yig'lab qolgan onalar, bellari bukchayib qolgan otalar tarixlarini o'qisak, hikoyalarini tinglasak, qalblar mahzun bo'ladi. Alloh panoh bersin. Tinchlik ne'mati nihoyatda katta ne'mat. Xotirjamlik ne'mati nihoyatda katta ne'mat. Alhamdulillah, hammamiz bu yerda xotirjam o'tiribmiz. Xotirjam. Hozir inshaalloh xonadonimizda xotirjamki bu yerga bemalol o'tiribmiz-da. Ahli oilamizning yeguliki bor, turadigan istiqomat qiladigan uyi bor. Ertaga nima yeymiz, saharlik qilamiz deb g'am chekmaymiz. Darvozamiz ochiqmi yo qulplikmi uni ham bilmaymiz. Bu tinchlik, bu xotirjamlik, bu ofiyat. Agar xonadon notinch bo'lsa, ko'cha notinch bo'lsa, qanday bu yerga o'tiramiz? Kasalmand bo'lsak qanday o'tiramiz? Qarzdor bo'lsak Alloh panoh bersin. Hozir eshikdan chiqqandan keyin bir o'rtog'imiz qarzingni qachon berasan deb tursa, qanday bu yerga namoz o'qiymiz? Shundaygina yashirinib kiramiz, yashirinib chiqamiz. Bu ofiyat bu. Alloh taolodan ofiyat so'rang. Hammamiz ushbu fazilatli kechada Alloh taolodan ofiyat so'ramog'imiz, tinchlik va xotirjamlik so'ramog'imiz lozim. Lobud ushbu kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali, ommaviy axborot vositalari orqali dunyoda bo'layotgan urushlarni, mojarolarni, zamin va zamondan yog'dirilayotgan buhronlarni odam qarasa hayron qoladi. Chet ellarga, boshqa yurtlarga o'taman deb
g'arq bo'lganlar qancha? Ularni suratlarini ommaviy axborotlarda ko'rib, ahvollarini ko'rib, odamning yuragi eziladi. Bombardimon bo'lib yotgan yurtlar, million odamlar palatkalarga, million odam palatkalarda, chodirlarda, chodir ham bor yo yo'q, yotganlar qancha? Ya Ali Abbas sallallohu alayhi fa innal afiyata la ya'diluha shay. Ey Ali Abbos, Allohdan ofiyat so'rang. Ofiyatga teng keladigan ne'matning o'zi yo'q.